Mana. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana navbatdagi 300 kvadratli утепление bo'lingan котёл ni Xiva Shamoxulima deb berang. Avo. Shamoxulima yetkazib keldigina. Uyni egasi ham yana shu yerda. Usta boshqa yerda отопление turibdi ekan, утепление bo'lgan. Nerada bu, og'a? Qaysi adres, nerada? Yangi 17, yangi davr. Yangi davr 17 dang. Duoini uydan. Alloh bergani berdi va. Ha. Yana xudo xolasa утепление bo'lingan котёл. Yuqoridan adam hech narsa tanlamaydi, bu ko'mirli bo'yini yoqadi, yoqqan bilan hech qachon zayaga chiqarmaydi, 100% yoqadi. Yarmi yonib, yarmi yonmay qolmaydi, свет o'chganda ham yoqadi yana. Ha, buni bahosini keladigan bo'lsak, 8 million 900 ming so'mga tayyor bo'ldi hammasi shuni ichida. Kim shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlarni chiqarib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqib berasizlar. Layk bosib, obuna bo'lib qolish esingizdan chiqmasin, sog' salomat bo'linglar. Xudo xohlasa, keyingi котёл imiz yana прицеп da turibdi, uni ham egasini yetkazamiz.